Men bemalol ayta olaman buni ochiq oydin. Birinchi bo'lib masjidga taklif qilgan va masjidda suhbat uyushtirgan domla men bo'laman. Hazrat kelganlarida o'sha davrni bir ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsak, Hazratni kelganlaridan keyin ham ancha-muncha xavf bor edi. Hattoki Hazratni ziyoratlariga borishga qo'rqadigan odamlar ham bo'lgan. Qandaydir kuchlar Hazratdan xalqni uzib turar edi. Hazrat yoniga yaqinlashtirmas edi. Lekin men Hazratga bo'lgan muhabbatim, mehrim, ularga bo'lgan ixlosim hech narsadan ya'ni unga hech narsa to'sqinlik qila olmas edi. To'g'ridan to'g'ri Hazratning huzurlariga bordim-da, masjidimizda bir suhbat qurib berishlarini taklif qildim. Hazrat ijobat qildilar, masjidga keldilar, suhbat bo'ldi. Xalq endi olomon, mu'min musulmonlar, namozxonlar shu darajada bayram qilib yuborishdiki, bunaqa bayramni hech ko'rmagan edik. Alhamdulillah shundan keyin kelib birin-ketin domladan mendan so'rashni boshladi. Domla, tinchmisiz? Tinchman. Sizga biror zarar bo'lmadimi? Zarar bo'lmadi. Biror tashkilot chaqirib, siz bilan savol-javob qilishmadimi? Yo'q, qilishmadi. Yana 3-4 kundan keyin yana keladi. Domla, tinchmisiz? Tinchman, alhamdulillah. Hech kim chaqirmadimi? Chaqirmadi. Savol-javob yo'q, savol-javob yo'q. Tinchman, alhamdulillah. Ana undan keyin oradan 1-2 oy o'tib, sekin-sekin domlalar ham Hazratning masjidlariga taklif qilishni boshlashdi. Demak, yana qayta go'yoki tirildik, yana qayta hayot boshlandi. Islomiy hayot boshlandi. O'zot hijratdan qaytib kelganlardan keyin desak, muboraqa qilmagan bo'lamiz.